Direktda "Manga ro'molingizni qanday o'rayapsiz, ko'rsating", deyishaveradi. Mana shunaqa ketadi bizda. Kuzatishda davom etinglar. 2, 3, ketdik. Dubai House'dan ushbu двойка miz asl namanganlik opaxonlarimizga nima dedinglar? Turkiyani Bezas firmasiga tegishli плащёвка ni qaranglar. Shunaqa скрытый cho'nchaklari bilan fasoniga alohida prям e'tibor berasizlar. Umuman qomatlarim bilinmasin deydigan opaxonlarimiz, aynan sizlar uchun. Tepasidagi matoyimiz плащёвка, ichidagi bazamiz trikotaj. Yenglariga alohida e'tibor berib qo'yinglar, buni qaranglar. 2025-2026 trendlari. Mana toshlari nima deyapti? Toshlari nima deyapti? Buni xoling повседневка ga, xoling to'y marosimiga kiyib borsangiz ham lovullab turasiz. Narxlarini bilish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va Dubai House'ga obuna bo'lishni unutmang.